Aholi soni ko'payib borayotgan hozirgi sharoitda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash eng dolzarb vazifa hisoblanadi. Shu bois ichki bozor barqarorligini omilkorlik va hosildorlik orqali ta'minlash mumkin. Joriy yilda 4.800.000 gektarga ekinlar yetishtirish mo'ljallangan. Shundan 2 million gektardan ziyod yerda meva-sabzavot, kartoshka, dukkakli va polis mahsulotlari ekilmoqda. Xususan, aholiga birlamchi zarur bo'lgan 10 turdagi asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining tizimli hisob-kitobi yuritilmoqda. Bunda har bir tuman kesimida qanday mahsulot yetishtirilishi va ichki bozor uchun qancha zaxira qilinishi mujassam. Ma'lumki, prezidentimiz tashabbusi bilan 260.000 gektar yer 800.000 aholiga dehqonchilik qilish uchun bo'lib berilgan edi. Shuningdek, Sayxunobod tajribasi asosida tomorqalarda mahsulot yetishtirish qo'llab-quvvatlanmoqda. Bu odamlarni, ayniqsa yoshlarni ish o'rni va daromad bilan ta'minlashda to'g'ri yo'l bo'lganini hayotning o'zi ko'rsatadi. Shuningdek, bu qishloq xo'jaligi mahsulotlari ko'p yetishtirilib, ularning narxi keskin oshib ketmasligida muhim omil bo'lmoqda. G'uzor tumanidagi ikkita mahalla misolida ko'rsatuv tayyorladik. Men G'uzor tumanidagi Jarali mahalla fuqarolar yig'ini raisi Meliyev Zokir Ashurovich bo'laman. Bizning Jarali mahalla fuqarolar yig'inida 1431 ta xonadon, 1862 ta oila, 8267 ta jonson yashaydi. Mahallamizda mana shu xonadonlarda foydalanish uchun 140 gektar yer maydoni mavjud. Shundan hozir mana 2024-yil yakuni bilan prezidentimiz tomonidan 330-qarorlarga asosan mahallada 3 milliard 900 ming so'mlik yordam ko'rsatildi. Masalan, Oqtosh quduq qishloqlarimizda suv tanqis, suvga muhtojlik ko'pligi sababli mana shu aholining yer tomorqasidan unumli foydalanish bo'yicha mana shu 2 milliard 100 ming so'mlik suv nasosi o'rnatilib, suv nasosi orqali olib kelib Oqtosh va quduq qishloqlarida suv chiqarildi. Suv chiqarilganda mana xalqimiz, elimiz minnatdor. Bu qishloqda suv chiqqanligi sababli 80 gektar yer maydoni aholiga tegishli joylar suv bilan ta'minlanadi. Hozirgi kunda xalqimiz, elimiz minnatdor. Bunday mana shunday ishlarni bajarganida prezidentimizga, yurtimizning mana shu tinchligiga faol qariyalarimiz, otaxonlarimiz, onaxonlarimiz duo qilishmoqda. Mana shu nasib bo'lsa, mana shu suvimiz chiqib, hozirgi kunda ishga tushish arafasida turibdi. Xalqimizning mana shu yerga bo'lgan munosabati yanada oshadi. Qolaversa mana shu yerdan unumli foydalanib, issiqxonalar, mana ko'rib turganingizdek, mana shu parnikimizda bolgarskiy ekilgan. Mana bu yerda hozir tomchilab sug'orish olsa karvak. Mana shu bitta xonadon bizning bir yilda 70 million, 75 million daromad qilish niyatida turibdi. Tomchilab sug'orib. Mana shu Jalal mahallani suvga bo'lgan ehtiyoj bo'lgan joydan ikkita artsan quduq qozilgan. Shu artsan quduqdan mana shu xonadonlar suv ichish arafasida turibdi. Hozir artsanimiz ishga tushgan. Suvga bo'lgan munosabat yaxshi. Qolaversa mana shu mahallamizda olib boriladigan ishlar hammasi Xudoga ming qatla shukr, yaxshi yo'lda ketyapti. Prezidentimizga men ham o'z nomimdan, mahallamiz faollari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tumanimiz hokimligiga, viloyatimiz hokimligiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiraman. Undan keyin yurtimiz tinch bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin. G'uzor tuman Batash mahalla fuqarolar yig'ini raisi Raufxon Nilufarman. Bizning Batash mahallasida 1007 ta xonadon bo'lib, 4928 ta aholim bor. Shundan 1228 ta oila bor. Mana hozirgi kunda prezidentimizning oziq-ovqat xavfsizligini oldini olish borasida mahallamizda juda ko'p ishlarni amalga oshirdik. Har bitta xonadonda mana shu oziq-ovqat mahsulotlarini ekish bo'yicha targ'ibot, tashviqot ishlari olib boryapmiz. Aholimiz buni mohiyatini tushunib yetishdi. Hozirgi kunda mana xonadonlarda pomidor, kartoshka, chesnok, piyoz, ko'kat, bundan tashqari mana issiqxonalarda limonlar bor, bodringlar yetishtirilyapti.
aholimiz bu borada juda yaxshi ishlarni amalga oshirib bormoqda. Bundan tashqari nima deydi, mahallamizda kichik tadbirkorlik subyektlari ham ochilgan. Hozirgi kunda mana shu qishlog'imizda kichkina yoshlar markazi ochganmiz. Muzqaymoq bekati ochganmiz. Mana shunga ertalabdan kechgacha mana yoshlarimiz vaqtlarini yaxshi o'tkazishadi. Kechqurun ham yosh oilalar, yosh bolalar barchasi mana shu nimamizga kelib dam olishadi.